Man to'layman. Hop. Jinni bo'lganmisan? O'zim to'layman. Nima qilibdi? Har doim ovqatlanishga kirsak, faqat siz to'laysiz. Biron marta to'lasam to'layman-da. To'g'ri. Bir marta Navro'z bayramida to'lasang to'labsan. To'g'rimi? To'laveradi. Shunday yechib oling. Kartada pul yo'q ekan. Hozir. Voy. Arzimagan pulga omadimizni ishlatib qo'ydik-da. Undan qara. Aka, Arzimagan pul emas. Yana bitta set olamiz. Xo'sh. Nima qilyapsizlar bu yerda? Ma aytaman. Bular bizaga syurpriz qilishmoqchi bo'lgan. Yo'q. Bular biza bilan birgalikda pitsa yegani kelishgan. To'g'rimi? Yo uchrashuvga chiqdinglarmi? Pitsa bermoqchi edik. Ikkita 1,5 litrlik kola bermoqchi bo'lishgan. To'g'rimi? Yo bular aniq uchrashuvga chiqishgan. Yo'q, unaqa emas. Ha, pitsa bermoqchi edik. Ha, unda men bu счётni ham to'lab yuborasizlar. I like digging holes and hiding To'xtanglar. Pulini to'ladinglar, a? when I grow Yaxshi. Ketsanglar bo'ladi endi. Haqqa ketishadi. Men chekim to'ladingmi? Aka, Yoki this road. uchrashuvga chiqdinglarmi? Men senga aytdim, bugun kelmaydi dedim. On my home was never on the ground. I got no.